Assalomu alaykum do'stlar. Kinomaniyaga xush kelibsiz. Bugun e'tiboringizga 2018-yilda suratga olingan komediya janridagi Ayollar oroli nomli filmni taqdim etamiz. Afsonalarda aytilishicha, Tinch okeanining janubiy qismida faqat ayollar yashaydigan orol joylashgan. Xalq orasida uni Virgin oroli deb atashar va unda yashovchi ayollar oddiy odamlardan farqli o'laroq 10 marta kam qarishar ekan. Orolni topishga harakat qilganlarning barchasi halok bo'lishgan. Ko'pchilik esa u yerga borishni faqat orzu qiladi. Ulardan biri janob Son ham shundaylardan edi. U o'nlab ekspeditsiyalarni jo'natgan bo'lsa-da, ulardan birortasi ham natija bermagan. Van radio orqali janob Son Virgin orolini topish uchun navbatdagi guruhni jo'natayotganligini eshitib qoladi. Bu yigit uchun o'sha sirli joy haqidagi afsonalar shunchaki ertak emasdi. Uning otasi janob Li orolni topa olgan yagona odam edi. Biroq o'zidan so'ng orolni topishlari uchun birorta ham belgi qoldirmay u yerdan qaytmagan. Van eshitgan yagona narsa bu oroldagi go'zallar uning otasini gipnoz qilib uni o'zlari bilan olib qolganliklari haqidagi mishmishlar edi. Van uni ham ekspeditsiyaga qo'shish uchun janob Songa murojaat qilishga qaror qiladi. U otasini topishni juda qattiq istardi. Portga kelgan yigit armiyada xizmat qilgan do'sti Hendvuni uchratadi. U ham do'sti bilan sarguzashtlar izlab yo'lga chiqishni istardi va ikkovi ham kemaga chiqishadi. Janob Sonning odamlari ularga agar kerakli joyni topadigan bo'lishsa, signal bera olishlari uchun GPS tracker beradi. Sayohat boshlanishi bilan yigitlar sarguzasht ortidan quva boshlashadi. Biroq ochiq okeanda o'tgan 2 oydan so'ng ularning kayfiyati o'zgaradi. Ovqat zaxiralari tugay deb qolgan, GPS navigatori esa buzilgan edi. Dengiz xaritasini tushunmaganliklari esa yigitlarni suvdagi asirlikdan qutulish umidlarini ham yo'qqa chiqaradi. Kunlardan birida Van palubaga yotib olib, o'z taqdiri haqida o'ylab yotganida yuziga havo bombasi tushganligidan cho'chib ketadi. Ko'zlarini ochgach, kemani o'rab olgan chayqalarni ko'radi. Bu esa yaqin orada yer borligini bildirardi. Binoklda qaragan Van bu shunchaki qirg'oqmasligini va bu ular izlagan o'sha orol ekanligini aytadi. Baxtiyor yigitlar qirg'oqqa chiqishga tayyorlanishadi, biroq baland to'lqinlar ularga bunday qilishga imkon bermaydi. Ular kemani tark etib qirg'oqqacha suzib kelishga majbur bo'lishadi. Ko'zlarini ochgan Van atrofida qurollangan ayollar turganligini ko'radi. Van ular bilan gaplashishga harakat qiladi, ammo qizlar ularga javob bermagan holda jimgina ularni kuzatishardi. O'zini do'stidan da tetikroq his qilayotgan Henvo tilamonligidan foydalangan holda qizlar bilan gaplashmoqchi bo'ladi, biroq bu u kutganday natija bermaydi. Aksincha, yigitning harakatlarini tahdid deb qabul qilib, ularni qafasga qamab qo'yishlariga sabab bo'ladi. Ularning oldiga ayollar qabilasining lideri, patriarx keladi. U 500 yil mobaynida orolga faqat bir necha odam kela olganligini va ular tajribali dengizchilar bo'lganligini aytib, hayratda ekanligini bildiradi. Hech kim qirg'oqda yosh yigitlarni ko'rishni kutmagan edi. Hen shuncha go'zal qizlar bu yerda 500 yildan beri yashab kelayotganliklariga ishonmaydi, biroq ayol uning bu gaplarga javob bermaydi va ularni qafasda qoldiradi. Ayol ketganidan so'ng Van yashirib qo'ygan pichog'ini oladi va qochish taraddudiga tushadi. Biroq do'sti uni kechgacha kutishga ko'ndiradi. Tun tushgach ular qafasdan chiqib olishadi, ammo birga qochish o'rniga ular bo'linishadi. Hen oroldan chiqish yo'lini izlashga jo'naydi, Van esa ularning mavjudligiga dalil topish uchun qabilaga qaytadi. Hen zum o'tmay ovchilar qopqoniga tushadi, Van esa Mun ismli qizning kulbasiga kirib, parda ortida yashiringan holda qizning cho'milishga tayyorlanayotganligiga guvoh bo'ladi. Afsuski, yigit sezdirmasdan keta olmaydi. Uni Munning singlisi ko'rib qoladi va qattiq baqirib barcha qabiladoshlarini chaqiradi. Yigitni patriarx yoniga olib kelishadi va ayol unga jazo qo'llaydi. Ularning urf-odatlariga ko'ra, agar erkak ularning ayollarini ko'ylaksiz ko'rib qoladigan bo'lsa, uni o'lim jazosi bilan jazolash kerak edi. U yerga kutilmaganda do'stini qutqarish uchun qaytgan yaralangan Henvu kirib keladi. Yigit yana bir bor so'z boyligidan foydalana turib, harbiy ko'nikmalari bilan maqtanib ham qo'yadi. Biroq bu ayollarning jahlini chiqaradi xolos. Qabilaning barcha a'zolari chaqirilmagan mehmonlarni qatl qilishni talab qilishadi, biroq ularni o'ldirishdan oldin patriarx ularning nega kelganliklarini bilishni istaydi. Van otasi haqida aytib beradi va qabila boshlig'i uni tanishini aytib, o'zi ham uni izlab yurganligini ma'lum qiladi va agar uni topsa uni ham o'g'lining boshiga tushgan jazo kutayotganligini aytadi. Patriarx asirlarni muqaddas daraxt yoniga olib borib, ularni yoqib yuborishni buyuradi.
Yigitlarning o'tinishlariga hech kim e'tibor qilmaydi. Xonaga van kuzatgan qiz mun kirib keladi va yigitning oldiga kelib uni ozod qilishi mumkinligiga ishora qiladi va ularni ozod qiladi. U ham begonalarni yoqtirmasdi, biroq u sabab ularning o'lib ketishini istamaydi. Bunga qaramasdan yigitlar u yerdan ketisha olmaydi va o'rmonga o'rnatilgan qopqonlardan biriga tushishadi. Ertalab esa yana daraxtga bog'langan holda qabilaga kelib qolishadi. Yigitlarni endi yoqmoqchi bo'lishganlarda ritual to'xtatiladi, sababi qizlardan biri yanda cho'kayotgan edi. Barcha ayollar singillarga yordam berish uchun qirg'oqqa yugurishadi va yigitlarda yana imkon paydo bo'ladi. Ular qochishni uddalashadi va oroldan ketishlarga umid qilishgan qirg'oqqa borishadi, ammo Van to'xtab qoladi va cho'kayotgan qizni qutqarishlari kerakligini aytadi. Van qizni qirg'oqqa olib chiqadi, Hen esa unga sun'iy nafas beradi va qizni qutqarib qolishadi. Yigitlarni patriarxning chaylasiga olib kelishadi. Cho'kkan qiz Chinhua uni qutqarganliklari uchun liderlaridan ularni af etishini so'raydi. Bundan tashqari qiz Henvun yoqtirib qolgandi. Patriarx yigitlarni kechirmoqchi bo'ladi, ammo unga yigitlar qochayotib, muqaddas daraxtni yoqib yuborganliklarini xabar qilishadi. Patriarx yana begonalarni qatl qilishni buyuradi, ammo Mun va Chinhualar barcha mas'uliyatlarni bo'yinlariga olgan holda yigitlarga so'nggi imkonni berishni so'rashadi. Patriarx yigitlarga yana bir imkon beradi, biroq 3 oy ichida daraxtni o'z holiga qaytarishlari sharti bilan. Agar buni uddalay olishmasa, ularni qatl kutardi. Yigitlar daraxtni tozalab, uni tiriltirishga umid qilib, tomchi dori ham qo'yishadi. Vaqtlar o'tib, ular qishloq hayotiga ko'nika boshlashadi va yangi ko'nikmalar yordamida katta baliq ushlashadi va qizlarga poliz ishlarini o'rgatishadi. Ular ham bora-bora qabila a'zolariga aylanishadi. Chinhua gullar va sovg'alar bergan holda Henning e'tiborini o'ziga qaratishni davom etadi. Van esa GPS signallarini izlab yurgan vaqtda Munning oldida ilon yurganligini ko'rib qoladi. Yigit qizni qutqarishga oshiqadi va ular bir-birlariga yaqin bo'lishadi. Biroq bunday qilishning hojati yo'q edi, sababi bu ilon Munning sevimli uy hayvoni edi. Muqaddas daraxt yana gullashni boshlaydi va buning sharofatiga bayram uyushtirishadi. Munning raqsini mazza qilib tomosha qilayotgan Van odamning qancha vaqt yashaganligi emas, u buni qanday yashab o'tganligi haqidagi xayollarga tomadi. Yigit qizni hatto o'z hayoti evaziga ham himoya qilishga tayyor ekanligi haqida o'ylaydi. Van Munni sayrga taklif qiladi va qiz unga jodugarlar davridan so'ng paydo bo'lgan qabilasi haqida aytib beradi. Jodugarning qizi bo'lgan patriarx ularga qilingan hujumdan so'ng tirik qolgan yagona ayol edi. Qochayotib u sehrli urug'ni o'zi bilan olib ketgan va bu ularning ko'payishlariga va ko'p asrlarga yoshliklarini saqlab qolishga imkon berganligini aytadi. Ertalab Mun do'stini uning otasini so'nggi bor ko'rgan joyga olib boradi va yigit u yerdan otasi yozgan kundalikni topib oladi. Kundalikda uni yaxshi kutib olganliklarini, shu sabab ortiga qaytmaganligini va qizlar talofat ko'rmasliklari uchun bu joy qayerda ekanligini ma'lum qilmaganligini yozgan edi. Otasining so'zlarini o'qigan Van janob Sonning odamlari bu yerga kelmasligi uchun trekerni yo'q qilishga qaror qiladi. Yigitlar uskunani sindirishadi, ammo u ishlashda davom etadi. Patriarx yoniga borgan yigitlar janob Son tez orada bu yerga yetib kelishini xabar qilishadi. Ular ayolga qizlarni yig'ib, orolni tark etishni maslahat berishadi, ammo uning boshqa rejalari bor edi. Mehmonlarni kutib olishgach, qizlar ularni o'tkir ichimliklar bilan mehmon qilib, ularni asirga olishadi. Razvedchiklarni kutishdan charchagan janob Sonning o'zi qirg'oqqa tushadi va uni yigitlar kutib olishadi. Ular o'z o'rnida janob Sonni buning boshqa orol ekanligiga va shunchaki adashib qolganliklarga ishontirmoqchi bo'lishadi. Son yigitlar uni aldayotganliklarini tushunadi va kallakesarlarga barcha ayollarga qo'shib, uni sotishga harakat qilgan yigitlarni ham bog'lashni buyuradi. Son patriarxni uning qabiladoshlarining hayoti bilan tahdid qilgan holda uni urug' yashiringan joyga olib borishga majbur qiladi. Ammo o'rmonga kirishgach, qizlar qochib muvaffaq bo'lishadi. Vanga bomba kiygizib qo'ygan Son nimadir bo'ladigan bo'lsa, uni portlatishini aytib tahdid qiladi va yigit undan tashqari qolganlar ham talofat ko'rishini tushunadi. U sobiq xo'jayinni o'rmondagi g'alag'ovurdan chalg'itish maqsadida qirg'oqqa olib chiqadi, biroq ayollarning o'zlari o'rmon ichidan do'stlarga yordam berish uchun chiqishadi. Janjal vaqtida Son tasodifan knopkani bosib qo'yadi va portlashgacha 30 soniya qoladi. Van do'sti va qolganlarni qutqarish uchun nima qilish kerakligini tushungan holda ulardan uzoqroqqa ketish uchun suvga yuguradi. Ketayotib o'z hayoti va qabilada o'tkazgan vaqtlarini eslaydi. Portlash sodir bo'ladi va qirg'oqdagi qiz o'z hayoti evaziga ularni saqlab qolgan do'sti uchun ko'z yosh qiladi. Ammo Van qirg'oqda yotgan holda yana ko'zlarini ochadi va orol unga yana bir imkon berganligi haqida o'ylaydi. Shu bilan film tugaydi. Do'stlar, tomosha qilganingiz uchun rahmat. Film haqida fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Videoga like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi sahnalarda uchrashguncha, xayr.